Dört tane nominatsiya o'tkazildi. Uyga bog'li, Qorovloy bog'li, ondan so'ng темный полифлор, светлый полифлор degan shunday atamalar var edi ularning. Gidonический анализ deb ataladi. Mana bol keltiruvchilar o'zlari tekshiradi. Biz kategoriyaga bo'lamiz, ondan so'ng tizib qo'yamiz и umартачылар balni olib qarab, qaysilari o'zlariga o'xshaydi. Buning uchun o'zlari tovush berib, biz so'ngan tovushlarni sanaymiz. Shular g'ana belgilaymiz. Bu bizning laboratoriya ko'rsatmalari negizida o'tkazilgan konkurs. O'sha shamli shunday tip-taraf. Yolg'iz 60ga yaqin turli bog'lar. 60ga yaqin bog'ni o'qib qaraysiz bugun. Umартачылар olib qaraydilar. Biz bilamiz. Nechik sizga bog'lar? Bol tarvaqli bo'ladi. Har bir kishining o'z bog'i bekamli. Ko'pmi bol?